Но здесь опять же не все входит в эту Ну, не стоимость. Здесь подсчитано. только Shunday yerga keldik biza, jo'ralar. Dahshat, nima qilanglar? Oho! Ey, dahshat ey. Bizlar taxtakan shuning press turni uyushtirib berib turibdi. Obuna bo'lib qo'yinglar taxtakana. Taxtakanni o'zini Instagramdan ham chiqarib turibmiz. Bunga qo'yilmagan videolar u ham qo'yildi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bunga qarasangizlar ey. Biza Belarusiyadamiz. Ey, dahshat narsalarni ko'rsatib turibdilar bizlar. Но так никто не оставляет, все равно утепляют его. Это кухня, по-моему, нет? Да, это можно Тут уже это делать еще дополнительную комнату, делать, ну, Bunday joy soladigan bo'lsak, zo'n bo'lib ketadi bizlar. Planetik ko'ringlar qani. Bunday joy solsak, и buni qizdirish sistemasini ichidamiz buni. Qo'shra ko'rinadigan, baydun qo'shra ko'rinadigan bu. Unda chizmalarni ham qo'ygan edi. Biz hozir обед etdik. Bu mehmondo'stlik ekan, ay. Dim ajoyib, o'zlarimizda mehmondo'st bular. Taxlabdilar ekan bu ishni nima. Endi bular aynan e'tibor etsangiz, taxtadan har xil narsalarni zo'tadilar. Bu aynan дуб dan zo'tilgan. Дуб qimmat порода hisoblanadi. Milliy narsasi. Bularni o'zlarini milliy, yana shu pardalar ham milliy. Yana bular o'zi Belorussiya лён bilan mashhur. Shu лён salfetka, лён dasturxon, mana shu narsalar Belarusiyada dum mashhur. Buning uyi dum ko'p ekan. Hozir sizlarga videodan ko'rsatdik. Ekrandan ko'rinib turibdi. Bular sotiladi ekan. Xolang 2 xona, xolang 3 xona, xolang 4 xona sotiladi ekan. Показа ikki ko'tdagilar dum ko'p ekan. Sotib oladi ekanlar buni, tushundingmi? Endi qarang, hozir парной ham ko'rdik. Парной ham zo'tib qo'yib turadi taxlab. Siz taklif etsa. Русский лес katta xolding ichida taxtakan bor. Taxtakan заказ tushsa. 2 Bemalol. Xonali, 3 xonali uyni zo'tib bering, yon boshida парной ham bo'lsa, men daryo bo'ylab olib borib o'rnataman. Bemalol заказ qilsinlar, o'zlarini xohish bo'yicha chizmalarini bersinlar, shu ularni istagan chizmasi bo'yicha qilib beriladi. Bu ish zo'r, bu ish zo'r. Beriladi. Ekranda taxtakan nomerini qo'ydik. Videoni tarqatib, like bosib, dum qiziqarli vajdan aytib beramiz sizlarga. Tarqatib tursangizlar bo'lgan sizlar. Kommentariyada fikrlarni qoldiringlar. Ey, men do'yib ketdim, shundan yedab turibdim, chidamiz buni. Aling, aling, yeng, degan vaqtda olib yeng.